Jahondagi so'nggi vaziyat. Polshalik fermerlar Ukraina bilan chegarani yana blokladi. Chegaraning bloklanishi 4-iyun mahalliy vaqt bilan soat 10:00 dan boshlanib, 6-iyun oqshomida tugashi e'lon qilingan. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba mamlakat rasmiylari o'z ittifoqchilaridan Rossiyadagi nishonlarga zarba berishdi, g'arb qurollaridan foydalanishga qo'yilgan cheklovlarni yanada kamaytirishni so'rashlarini ma'lum qildi. Qo'shma Shtatlar Ukraina bilan Rossiyaga qarshi zarbalar geografiyasini kengaytirish masalasini muhokama qilishga tayyor, ammo siyosiy qarorlar qabul qilinishi yoki yo'qligi noma'lum. Oq uy: Niderlandiya Ukrainaga F-16 samolyotlaridan Rossiya hududidagi harbiy nishonlarga zarba berish uchun foydalanishga ruxsat beradi, deb ma'lum qildi mamlakat mudofaa vaziri. Ruminiya Patriot havo mudofaa tizimini Ukrainaga topshirish imkoniyatini muhokama qilmoqda. Ruminiya bosh vaziri Cholakunning so'zlariga ko'ra, Patriot tizimini topshirish masalasida eng yaxshi yechimni topish mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqilish kerak. Shundan so'ng qaror Ruminiya Milliy mudofaa kengashi tomonidan tasdiqlanish kerak. Ushbu tizim Ruminiyaning Ukraina bilan chegaradosh hududlarini ham qamrab olishi mumkin, deya qo'shimcha qildi siyosatchi. AQSh Rossiya hududiga zarba berish uchun Amerikaning ATACMS taktik ballistik raketalardan foydalanish to'g'risida qaror qabul qilmagan. Bu haqida AQShning NATO'dagi doimiy vakili Julian Smith ma'lum qildi. Ukraina qurolli kuchlari Rossiya qo'shinlarining har ikki yo'nalishdagi omadlari fonida yetkazib berilgan qurollarning bir qismidan foydalanish bo'yicha AQShga murojaat qilishgan. Biroq uzoq masofali ATACMS raketalari bo'yicha pozitsiya o'zgarmasdan qolmoqda, deya aniqlik kiritdi Smith. Qo'shma Shtatlar Kiyevga faqat Ukraina qurolli kuchlariga hujumlarni to'xtatish uchun Rossiya hududida Amerika qurollaridan maqsadli va cheklangan shaklda foydalanish uchun ruxsat bergan, deb ma'lum qildi Oq uy. Isroil himoya qilish huquqiga ega, ammo biz Falastinni tan olamiz. Zelenskiy: Ukraina ikki davlatni, Isroil va Falastinni tan oladi. Bu haqida Zelenskiy Singapurda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qildi. Fransiya hukumati Falastin mustaqilligini tan olish imkoniyatini muhokama qilmoqda va bu masalada katta yutuqlarga erishdi. Le Monde gazetasi. Ukraina bo'yicha tinchlik konferensiyasida Moskva hamda Kiyev tomonidan tan olinish kerak. Aks holda tinchlikni tiklash muhim rol o'ynash qiyin bo'ladi, deb ma'lum qildi Xitoy tashqi ishlar vazirligi. Misr tashqi ishlar vaziri Hamas Biden taqdim etgan sulh taklifini ijobiy deb atadi. Endi Isroilni kutamiz. Qozog'iston Talibonni terrorchilar ro'yxatidan olib tashladi. Bu haqida mamlakat rahbari Qosim Jo'mart To'qayev ma'lum qildi. Qozog'iston zamonaviy Afg'oniston bilan savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish muhimligi va bu rejim uzoq muddatli omil ekanligini anglagan holda Talibon rejimini terrorchilar ro'yxatidan olib tashladi, deb ma'lum qildi u. Suriya rahbari Bashar Asadning rafiqasi vafot etdi. Suriyaning birinchi xonimi Asma Asad 3-iyun kuni 48 yoshda olamdan o'tdi.